Bu dunyoga hamma kelib ketarkan. Qo'shiq qolib hofizlari o'tarkan. Qancha orzu armon bo'lib qolarkan. Xayr endi shirin so'zlarning quli, xayr endi Qashqadaryo bulbuli. Ey aziz do'stlar, qarang, yerda insonlar yotur. Ey aziz do'stlar, qarang, yerda insonlar yotur. Boshini yerga qo'yib bulbul g'azalxonlar yotur. Bu jahonga larza solgan mardu maydonlar yotur. To'ymagan dunyo yuziga yaxshi insonlar yotur. Ibrat olgin bir qarab, zoti ulug' jonlar yotur. Bermagin ozor yerga, otajoning hoki bor. Yerdagi har bir giyohda onajoning hoki bor. Ajragan yoronlaridan mehriboning hoki bor. To'ymagan dunyoga hech sohibqironing hoki bor. Astaroq boskin bu yerni, yaxshi insonlar yotur. Hazrati Odam atani hokini daryo ko'rib, Ibn Sino ham Beruniy suhbatin dunyo ko'rib, Lutfiyu Jomi kitobin elda ko'p a'lo ko'rib, har satr ma'nosini bir nuqtada a'lo ko'rib, Mir Ali Sherdek ulug' pokiza insonlar yotur. Boshini yerga qo'yib bulbul g'azalxonlar yotur. Qoldirarga yaxshi nom bekor bekas yurmagin. Ranjitib sen o'zgani bir damda azor bermagin. Boq oyog'ing ostiga, ko'kka qarab termulmagin. Sen saxovat aylayu g'aflatda ahli yurmagin. Chunki tuproq bag'rida ko'ksi qalqonlar yotur. Boshini yerga qo'yib bulbul g'azalxonlar yotur.